Ассалому алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү, туугандар. Бүгүн Ноокат мал базары 26 июнь болуп калды. Bu esilib ketadi. Мынакей. Кайсы баа болуп атат экенлер? Малбы? Yelin to'lga yo'qda, Dilshod aka, buni yelin to'g'azib olib. Канча берди экен шуга? Biror kun dam olib turib. 72 миң сом. Торпок эркек. Urg'ochi. Ургач торпогу. 72 миң сом берип атты мынакей. Bo'g'ozlikni o'zi 75 ming olgan ekan. To'g'risini aytaman. Мынакей, туугандар. Mashinasi bor ekan. 72 миң сом баа болуп атат. Boruvdimga mol yoqdi, mol olib. Жакшы. Мынау сизден бекен? Канчада атасыз? To'rtinchi tug'ish, 90 ming kishini kam. 90 ming. To'rpog'i urg'ach. Ургач. Канча сүтү бар экен? 8 litrga oladi. 8 литр. 90 миң кеми бар. Баа болду экен? Baho hozir uncha bo'ladi. Болду. Ha. Bog'chasiga jetmasa bo bo'lalak deb qolasiz. Болду. Мынакей, туугандар. Өтөсүз. Кайсы уй? Mana. Уй да сизден. Көрүң, полвон. О, мынакей. Уй, уй экен ама, туугандар. Bolasi 200 kam. 200 кеми бар. Торпок эркек экен, а? Машалла. Egasi ikkinchi tug'ish dedi. Экинчи тууш. Tug'ish deb sotdi. Egasi ikkinchi tug'ish dedi. Men olganman. Муну 200 деп атасыз. 200 mana. Mayda bor, 160 berdi. 160 миңге баа болуп тур. Машалла, мына уйду көрүңүздөр. Вообще бомба экен. Чындап элечи. Mana sutlarini ko'ring. Ma emchaklar kiran mana. Zo'r ekan aka. Mana shu. Qarangizlar. Yo'q, sen qilib o'tasizmi? 160 qilib tur aka. 160 qilib tur. Жакшы экен. Hormon qoldi. Bular hali Yevropa ot boru. Ha. Shunday aytdi bular. Cha. Aka. Жакшы. Кеттикпи? Салам алейкум, ака. Канчада атасыз эне баланы? 65 миң сом. Ургачыбы, эркекпи? Ургач экен. 65 миң сом деп атты мынакей. Канчанчы торпогу? Билбейсиз. Баа болду ака? Жок, боло элек. Жакшы, мынакей. Мына уйду. Onlar торпок эркек экен ака. Канчадайсыз мына? 90 миң кеми бар экен. Мынакей. Канчанчы торпок ака? Экинчи торпок. 90 миң сом деп атты, туугандар. Мынакей. Баласы дагы өзгөчө. Эркек экен, туугандар. Караңыздар. Бозду канчада атасыз ака? Бозду. 80 миң сом кеми бар экен. Мынакей. Жакын бооз экен да. 80 миң сом деп атыптыр. Девshi yaxshi bo'lsa bo'ldi. Qancha ming? O'shadan uyga bossam, Мына канча деп атыптыр экелер? Сизденби? Канча деп атасыңар, укам? 55. 55 миң деп атасыңар. Торпок эркек. Торпок эркек экен, 55 миң сом деп атыптыр. Канча сурады базар? Сурай элекпи? Сурай элек экен. Сиздики канча беш ака? 42 mingga oldik. Алдыңызбы 42 миңге? Торпок ургач экен, а? Канчанчы торпогу? Биринчиби? Биринчи баласы экен, туугандар, мынакей. 42 миң сомго алынып тур. Qanchada otasiz akasiz? 70 kami bor. 70 kami bor. Qanchanchi torpoq aka? Birinchi bola. Birinchi bolasi 70 ming kami bor. Bozor qancha berdi? Bozor 61 ming so'm berdi. 61 ming so'm baho olib tur. 61 ming so'mga baho olib tur. Hozir. O'ta so'm polvonlar. Aka. Rozi bo'laverma, qo'sham degan yo'q vaziyatda. Qanchaga ketdi aka? 50 mingga sotdingizmi? Oldingizlarmi? Torpoq urg'ochi-mi? Urg'ochi 50 ming so'm. Qancha suti bor ekan nimaga? 3-4 litr bor deydi. 3-4 litr bor, ha? Haydang hech qana? Oho, mana. Bosqisi kelmaydi qo'y bular. Maka tuvanlar. Taqsirsin. Sizlarki emasmi? Maka tuvanlar endi qisir uylarni, torpoqlar tortib boshlayin. Qisir uylarni. Qanchada otasiz aka shu lokoni? 75 dan ekanda 100 dan o'ta tona. Picha. 100 dan o'ta hozir. 100 dan kam bor o'zi. Ha, 100 dan qon oldi o'ta. Ha? So'y mollar qurbonlikqa so'yilib turgan. Ha, bo'ldi, tushundim. 100 dan oldi o'ta degan shuni. Qarangizlar. Kami yo'q ekandan da. Kami bor. Qancha ham kam aka? Sir bo'lsa. O'zi bilmayman, shu hozir 175 dan bermaydi. 75 dan. Ha, bunaqa. Qurbonlik ekan tuvanlar bunaqa ko'ringizlar. 75 dan berib yotibdi. Жетимиш үчтөн бербедим дейт мынага. Semiz uylar ekan tuvanlar мынага. Bozor o'ta qiziq ekan, qarangizlar. Qaysi bog' oluvdan ekan bu? Nolvi? Qanchaga? Olib chiqib ber. Chiqarib ber. Endi shu vaqt endi nima? 4 ming so'm olib oldi. 50 so'm. Ana, 64 ming so'mga bog' olyapti. 64. Siz qanchada olasiz ekan buni? 80 kami bor. 80 kami bor. Bozor bog' oldi aka? 67 berishdi. 67. Yaxshi, aka. Qurbonlikqa semiz ekan tug'anlar. To'la ekan. Aka, buna joqda da uylar. Siz qanchada olasiz aka shuni? 85 kami bor. Deyapti. Buni aka? 75. 75 ming so'm bor. Qanchaga bog' oldi aka? Bo'lalik. Aka, o'ta bozor qiziq ekan tuvanlar. Odam ko'p. Qancha ekan bosi? Bosini aytding-a, bosini. O, mana yerda. Qaysini bog' qilishdi aka? Qanchaga? 75 deyish o'tadi. 75 ming so'm. Oho, mana. Jalan 75 ekan tuganlarım. Negizi bu qatorda. O'ta cho'ng ekan, semiz. Qancha berib qo'ydi aka shu? 68 ming so'm bu. Bunojin ekanda, jash. Jash bunojin ekan tuganlar. Siz qanchada olasiz aka? 50 kami bor. Rosa to'yg'azsiz aka? 50 ming so'm kami bor deydi. Bunaqa. Bozor o't bo'lib turibdi, tuvanlar bunaqa. Qarasangiz qo'rqasiz. Qancha berib qo'ydingiz aka shuga? Qanchada aytdi o'zi? Mana bu yoqni. 60 60 ming so'm. 60 ming so'mni qo'y ekanda bu. Akşamlar. Ve qancha bo'ldi aka shul? 79 oldingiz. Ha, 69 ga. 69 mingga olindi tuganlar. Qaysiga berdingiz aka? Bunaqa qancha berdingiz shularga? 60 ming. 60 ming so'm. Bunaqa. Bularga 60 ming so'm berib tuganlar. Негизи жакшы көрүнбөй атат туугандар. Күнгө чагылышып туура түшүнөсүздөр деген ойдомун. Канча экен баасы ака? 60 миң сом деп атыптыр мына. Жакшы. Я мына таргулуу кимден экен ака? Канча болду ушул? Бул 75 миң. Алдыңызбы? 75 миң сом алдыңыз. Бул канча болду ака? Ээси жок бекен, а? Я торпок канчада аласың ака? Торпок 45 миң кеми бар. 45 миң кеми бар, а. Базар болду ака? Базар болду эле. Болду эле 45 миң кеми бар деп атыптыр мына ака туугандар. Өтө сындуу торпок экен да. Мына жерде дагы семиз экен. Канча бердиңиз экен шуга? 48 миң сом. Караңыздар. 48ге берип айтады. Өтө канчадан экен ака булар? 45тен. 45тен деп атасыз. 45тен деп атыптыр туугандар. Канча бердиңиз ака шуга? 37. Кес сурап атат мага. 37ге берип айтады. Канча экен мунун баасы ака? 40 миң сом деп атасыз. А, мына. Бунун ажындары канча экен булардын баасы? 40.500'ge berip edim buna. 40.500 сомго. Berilmedi. Наркычы наркы? Onu bilmeyim. Аны билбейсиз. 90'ga berip ettik de. 90 миңге баа болуп тур туугандар. Экөө. Кеми барбы? А, болду. 90 миң кеми бар экен жууга. 40 миң 40.500 сом болуп сатылып атты мына. Я канчада атасың эми муну экөөнү? А, экөөнүгөбү? Жууга 80 миңге сурап атты туугандар. Жууна. Жакшы мынага. Торпоктор канчадан? 30'dan kemi. 30'dan kemi var. Erkekler eken ha jalan ha? Erkek. Канча сурадыңыз ака шуга? Канча сурап койдуңуз? 18 миң сомго сурап атыпсыз. Жакшы ака. Канча экен булар ака? Токсор. 20данбы? Бунусучу, мунусу? 15 миң сом кеми бар экен.